ayni vaqtlarda respublikamiz bo'ylab barcha masjidlar atrofida yo'l patrul xizmati xodimlari piyodalarning xavfsizligini ta'minlash hamda transport vositalarini avtoturargohlarga, to'xtash joylariga tartib bilan joylashtirish bo'yicha xizmat olib borishmoqda. Ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati yurtdoshlarimizni ulug' ayyom Qurbon hayit bayrami bilan muborakbod etib, barchaga sog'lik salomatlik, kelgusi ishlarda omad va rivoj tilab qoladi.